Давай. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ozodbek, sog'misiz, salomatmisiz? Quvonchli kunlarda erta tongdan kayfiyatingiz ham a'lomi? Yaxshi, rahmat, Xudoga shukur. A'lo bo'lsin hamisha. Biz sizni bezovta qilib qo'ymadikmi? Yo'q, bemalol. Boringizga shukronalar avvalambor. Mana shunday muborak kunlar, qutlug' ayyomlar, tavallud kuningiz sizga muborak bo'lsin. Rahmat. Hamisha yaqinlar ardog'ida bo'lib yuring, hamisha do'stlar hurmatida bo'lib yuring, hamisha omad otida bo'ling. Biz Telegram tarmoqlarida faoliyat olib borayotgan "Yaqin insonimga izhorim tabriklar" loyihasidan sizni bezovta qilyapmiz. Loyiha boshlovchisi Feruza Bonu bo'laman. Sizni tabriklab qo'yish maqsadida biz bilan bog'langan qadrdonlaringiz borlar. Ular o'zlarining qalb so'zlarini siz uchun qoldirganlar. Nima deb o'ylaysiz, kim bo'lishlari mumkin? Ayajonimmi? Mashallah, albatta. Ismlari? Zulxumor opa. Albatta. Mehringiz, muhabbatingiz hech ham adashmadi. Onajoningizdan kutgan bo'larmidingiz? Ha, kutgandim. Albatta, sizni juda ham yaxshi ko'rar ekanlar. "Mening tog'im, qalqonim, ishonib qo'yganim", deya onajoningiz Zulxumor ona va albatta ularga hamrohlik qilgan holda opajoningiz Marjonaxon nomlaridan ajoyib tabriknomalar bor bizda. Ijozat bering, ularning tabriknomalarini, qalb so'zlarini qabul qilib oling. Xo'p, eshitaman. Rahmat sizga ham hurmatingiz, ajratgan qimmatli vaqtingiz uchun. Assalomu alaykum, tog'im o'g'lim, qalqonim, polvonim o'g'lim, ishonganim, suyanganim, mening qo'lim, qanotlarim o'g'lim, sher yurakli, mard, jasur, bo'ylari viqorli o'g'lim. Men seni ushbu muborak kun, tavallud ayyoming, rasulimizga chin ummat bo'lgan kuning bilan tabriklayman. Davlatim bolajonim, shonim, shuhratim, iftixorim bolajonim, ushbu go'zal kunlar senga qutlug' bo'lsin. O'g'lim, dunyo turguncha turgin, baxtimizga doimo sog'u salomat bo'lgin. 100 yoshingda ham qo'llarimdan tutib, meni suyanchim bo'lib turgin. Sen mening borlig'imsan, asli borliging o'zi baxtdir. Sendek sabrli, qat'iyatli, ahdli dilbandim bor ekan, men badavlatman. Robbim meni hamisha yoningda qilsin, seni hamisha asrasin, avaylasin. Seni kipriklarimda asraganman, qalbimning qo'ri ila o'stirganman. Sen mening orzularim davomchisisan, umidlarimning ertasisan. Go'zal oilang bo'lishligini, shirin farzandlaring, soliha yoring bo'lishligini tiladim. Har doim omad otida bo'lsin bolam, deya Tangrimga duolar qildim. Faxrimsan, sen mening borlig'imsan. Sen mening Olloh bergan omadim, oltinim, eng buyuk ne'matim, baxtimsan. Men seni jonim bilan, jahonim bilan yaxshi ko'raman. Onajon deya qo'llarimdan tutib tursang, o'zim girgittoning, giryoning bo'laman. Ismingni aytganda jilmayib bexos, hislarni aytmayman sukutga tutqun. Chin dildan aytyapman, ishon, so'zim rost. Rahmat hayotimda borliging uchun. Hayot tashvishlari qiynasa biroz, ko'zlaringga boqsam yechilar tugun. Qalbimda ham barcha so'zim rost. Rahmat, polvon o'g'lim, borliging uchun. Shunchalik ham yaxshi bo'larmi odam? Seni farishtaga qiyoslash mumkin. Mehring, muhabbating bari senda jam. Rahmat, bolajonim, borliging uchun, deya shunday go'zal nomalarni jannatingiz onajoningiz Zulxumor opa nomlaridan qabul aylaysiz. Ozodbek, nimalar deya olasiz onajoningiz uchun? Qalbingizda nelar bor? Kattakon rahmat, вообще xursand bo'ldim. Aha, albatta. Onajoningizga nimalarni va'da qilgan bo'lardingiz? Xudo xohlasa, o'zlari o'ylagandek. Aha. Doimo yo'llarda bo'lasiz, tog' kabi turasiz, to'g'rimi? Shunday. Mashallah, albatta. Onajoningizga, opajoningizga yaxshi ko'rishingizni ayta qoling. Kutishyapti. Ayajon, opajon, sizlarni yaxshi ko'raman. Baxtimga doimo sog' bo'linglar. Ilohim, albatta. Baxtingizga doimo sog'u salomat bo'lishsin. Siz ham ularning baxtiga doimo o'ynab kulib, omad otida bo'lib yuring. Mana shunday quvonchli kunlaringiz juda ham ko'p bo'lsin u mehribon onajoningiz ardoqlarda, opajoningiz bag'rlarida. Yaxshi kayfiyatda o'tkazib oling, salomat bo'ling. Xo'p, rahmat kattakon. Tashakkur, salomat bo'ling. O'g'il farzand bilan siyladi Alloh. Allohga shukrlar aytaman shu chog'. Har dam duodaman, joning bo'lsin sog'. Otangni, onangni ori bo'l o'g'lim. Qur'onni yod olgan. Begin kamoling ko'ray. Taqvodan nurlangan jamoling ko'ray. Baxtli kunlaringda yoningda turay. Otangni, onangni ori bo'l, o'g'lim. Qur'onni yod olgan qori bo'l, o'g'lim. Qori bo'l, o'g'lim. Qori bo'l, o'g'lim. Otang, onang g'ururi, qori bo'l, o'g'lim. Qori bo'l, o'g'lim. Qori bo'l, o'g'lim. Otang, onang g'ururi, qori bo'l, o'g'lim. Birovning haqqiga tikmagin ko'zing. Yolg'onga to'ldirma so'ylagan so'zing. Dilbandim, sen menga keraksan o'zing. Otangni, onangni ori bo'l, o'g'lim. Qur'onni yod olgan qori bo'l, o'g'lim. Sendan umidlarim kattadan katta. Nafsingga bo'ysunib qolma g'aflatda. O'tinchim, toj kiygin bizga jannatda. Otangni, onangni ori bo'l, o'g'lim. Qur'onni yod olgan qori bo'l, o'g'lim.